Ko'plab ayollarimiz kvartiralarni ijaraga olishadi, lekin u yerda kim yashaganligi haqida o'ylashmaydilar. Filmni oxirigacha tomosha qiling va fikringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Sizlar bilan Kinolar olami kanali. Yaxshilab joylashib oling, biz esa boshladik. Filmning bosh rolini Julietta ismli qiz ijro etgan. U qiz shifoxonada hamshira bo'lib ishlaydi. Bir paytlar uning yigiti shu uyda va shu kravatda boshqasi bilan bo'lgan. Shuning uchun qiz yangi arzonroq va qulayroq kvartira izlamoqda. Julietta'ga bir uy yoqadi, faqat shunisidan tashqari. Kutilmaganda qizga notanish tomonidan qo'ng'iroq bo'ladi va kvartira arendaga berilishi haqida gapiradi. Qiz o'sha telefonda gaplashgan notanishning kvartirasiga boradi va uni shu odam kutib oladi. Uy egasi turishidan yaxshi va ko'ngli ochiq odamga o'xshaydi. Qiz undan ijara narxini so'raydi. U odamning javobi uyda remont ishlari ketishiga va tez-tez shovqinlar bo'lib turishini gapiradi va shu sababli uyni ijara narxini juda arzon aytadi. Julietta'ga ijara narxi ma'qul keladi va darhol ko'chib o'tishga kirishadi. Bunga qo'shimcha uy egasi Max qizga yordamlashadi. Shu bilan birga bu uyda Maxning bobosi Avgust yashaydi. Birinchi kechada qiz ozgincha vino ichib dam olayotganda har xil shovqinlar eshitiladi va oyna oldiga yaqinlashib, metroning shovqini ekanligiga guvoh bo'ladi. Qiz uxlar ekan har xil shovqinlar eshitilar edi. Derazalar, oynalar va eshiklarning g'ijirlashlari. Julietta birinchi kechani eson-omon o'tkazadi. Qiz ertalabki jismoniy mashqdan so'ng kvartirasiga boradi va eshik oldida sovg'ani ko'radi. Shundan so'ng ishiga ketadi. U yerda har doimgidek alkashlar, bosh og'riqlar va o'tmishidagi yigiti Jack telefon qilar edi. Lekin qiz unga javob bermaydi va ishi tugagach kvartiraga qaytadi. To'satdan Maxni uchratadi va qoldirilgan sovg'asi uchun rahmat aytadi. Ammo erkakning aytishicha bu sovg'ani bobosi Avgust qoldirgan ekan. Qiz hamkasblari bilan ko'rgazmada ekan, kutilmagan holda Max paydo bo'ladi va ular bilan suhbatlashadi. Ular bir-birlari bilan tanishadi va Julietta'ning dugonasi erkakni kelishganligi haqida gapiradi. Shundan so'ng qiz Maxdan uyiga kuzatib qo'yishini so'raydi. Juftlik yo'lda ketishar ekan, erkak kvartira haqida va bobosining insult kasalligi haqida gapirib, ozgincha suhbatlashishadi. So'ngra uyga ketishayotganda ularni Jack kuzatib turar edi. Max va Julietta xayrlashishar ekan, qiz uni o'pib qo'yayotganda bobo ularni kuzatib turar edi. Hamshira opamiz vanna qabul qilayotganda yana har xil tovushlar eshitiladi. Xuddi kimdir kuzatayotgandek. Qiz xavotirda bo'lsa-da bir amallab uxlaydi. Ertasi kuni dugonasi bilan muhokama qilishadi. Max unga qo'ng'iroq qilib, kechki ovqatga taklif qiladi. Uning maqsadi romantika edi. Ular shamlarni yoqib, derazalarni ochib, vino ichib o'tirishmoqda va bir-birlari bilan yanada yaqindan tanishadi. Ma'lum bo'lishicha, Max shu yoshigacha xotini bo'lmagan va bironta qiz bilan aloqa qilmagan ekan. Nihoyat, u qizni yoqtirib qolganligini gapiradi. Biroq shu joyda qiz kech bo'ldi deya u bilan xayrlashadi va endi biroz filmni boshiga qaytsak. Max Julietta'ni kvartiraga ko'chib o'tishidan bir kun oldin ko'rgan ekan va qizni kvartira qidirayotgani haqida o'qigan. Qizga qo'ng'iroq qilishidan oldin qisqa qilib aytganda barcha-barchasini reja qilgan ekan. Eng qo'rqinchlisi shundaki, qizni ko'chib kelgan kundan beri uy ichida kuzatayotgan bo'lgan. Uy shunday tuzilgan ekanki, hattoki har bir joyini tomosha qilsa bo'lar ekan. Nima bo'lganda ham o'pishib bo'lishgach, ular gorizontal holatga kelishadi. Biroq qizga o'tmishidagi yigiti esiga keladi. Uning qilgan harakatlari, qiliqlari, ishni bir xil boshlashlari. Shuning uchun qiz bas qilishni so'raydi va Max bunga qarshilik qilmasdan qizni to'g'ri tushunib, o'z holiga qoldiradi. U nimagadir g'azablanib, qandaydir joylarni to'smoqda. Ertasi kuni bobosiga dorisini yuborayotganda, bobosi unga onasi yaxshi va chiroyli bo'lganligi haqida gapiradi. Ammo otasi qo'rqoq, yaramas va yana ko'cha tilida aytganda och bo'lganligi haqida gapiradi va biroz vaqt o'tgach Max qizni uchratadi va kechagi ishi uchun uzr so'rab, hammasini unutib boshqatdan boshlashini, shu bilan birga do'st bo'lib qolishini gapiradi. Ammo Max boshqa javobni kutgan edi. Kechki erkak uyida o'tirar ekan, to'satdan o'tmishidagi voqealarni eslaydi. Voqealarda uning otasi aqldan ketib, o'zini va ayolini o'ldirgan ekan. Bu xotiralar uni yanada aqldan ozdirar edi va boyagi to'sgan joyini qaytadan ochadi.
Filmning shu joyidan asosiy qismlari boshlanadi. Shuning uchun podkastga tashlab qo'yishni unutmang. Tunda qiz uxlar ekan, Max unga yaqinlashib, og'zini hidlaydi. Biroq qiz qimirlaydi va uyg'onib ketadi. U uyda kimdir borligini sezgan holda uyni tekshiradi va qiz binolar saqlanadigan joyni tushirib yuboribdi. Max unga bu joyni birinchi marta ko'rganini gapiradi va ta'mirlab berishini aytadi. Hamshira opamiz rozi bo'lib ishiga ketadi. Max o'sha joyni tuzatib bo'lgach, Julietta'ni tish cho'tkasida o'zini tishlarini yuvishi va vannasiga tushib olib, jujusini o'ynatishi shart emas edi. Qiz eski yigiti Jekka ikkinchi imkoniyatni berishga qaror qiladi va kvartirasiga qaytadi. U yerda Max qiz bilan yanada yaqinroq bo'lishga ishora qilayotganda, qiz kechga bir odam kelishi haqida gapiradi. Ammo qizning gapi Maxga uncha yoqmaydi va boshlashga boshlab qo'yib, yuz o'girib ketish oson ekanda deb gapiradi. So'ngra, "Я так не делаю, и тебе не стоило." Kechga u yana qizni kuzatishda davom etadi va uning uyiga qizning yigiti Jek keladi. Bola qizga yaxshi, katakon uy va arzon narx haqida gapiradi. Shu bilan birga xiyonat qilgani uchun uzr so'raydi va boshlanadi. Ular gorizontal holatda yotishar ekan, bu yoqda ularni Max kuzatib turar edi. Shundan so'ng yigitning ishlash vaqti keladi va ishxonasiga ketadi. Shu paytda Max vinoga qandaydir uyqu dorisini qo'shib qo'yadi va qiz uni ichgach qattiq uyquga ketadi. Keyin Max yana g'alati qidiqlarini boshlaydi. Ertasi kuni Julietta dugonasiga Shundan so'ng qiz o'ziga tunda nima bo'layotganini ko'rish uchun kamera o'rnatishga qaror qiladi. Faqat kamera spalni eshigini va qizning yotog'ini kuzatar ekan. Max esa Julietta'ni dori qo'shilgan vinoni ichishini kutmoqda, ammo qiz ichmaydi. Bu narsadan Maxning jahli chiqib, u bobosiga "Теперь это моя жизнь." Bobosini o'ldirib bo'lgach, juftlikni kuzatar edi. Bu narsa Maxni yanada g'azablantirgani uchun Jekni ortidan borib, Julietta esa kamerani tekshiradi va hammasi yaxshi ekanligi sabab dori qo'shilgan vinoni ichib dam oladi. Max yana o'sha iflos, jirkanchli ishlarini boshlaydi. Biroq bu safar qizning shu zahoti Max unga uyqu dorisini yuboradi. Qiz ertalab turgach hech narsani eslolmaydi va yana uxlab qolganini sezgach, darhol ishxonasiga yo'l oladi. U yerda qiz o'zidan qon olib tekshirish uchun hamkasbiga beradi. Julietta ishxonada ekan, Max uni ko'ylaklarini, joylarini va yana boshqa narsalarini hidlayotganda, Jek qizga surpriz qilish uchun keladi va qiz qon tahlillarini oladi va qarabsizki, qizning qoniga uyqu dorisi ko'p miqdorda qo'shilibdi. Qiz buni o'qigach, yigitiga qo'ng'iroq qilgan holda kvartirasiga yo'l oladi. U yerda hammasi joyida ekanligiga ko'zi tushadi. Biroq kamerani ochib qaraganda yaxshi narsa bo'lmaydi. Max tashrif buyuradi va qizga uning yaxshi ko'rgan vinosidan olib kelib ichishini so'raydi. Ammo qiz sezilib qolmasligi uchun unga muloyim tarzda vinoni ichmasligini aytadi va bildirmasdan politsiya chaqirmoqchi bo'ladi. Lekin afsus, bu Krisa sezib qoladi va ular o'rtasida Max unga holsizlantiradigan dorini yuborganligi sabab qiz darhol bir qancha kofein dorisini ichadi. Max o'zining boshpanasida yashirinib yurar ekan, qiz ozginchaga undan qutiladi va kutilmaganda ular janjallashadi va erkak yana ozgincha vaqtga yo'qoladi. Qiz oynaga qarayotganda Julietta undan bir amallab qochadi va kuzatib turadigan teshiklarni ko'radi. Max qizni qidirishda davom etadi. Qiz esa bu yerdan chiqib ketish yo'lini axtarar edi, ammo erkak uni ushlab oladi. Qahramon qiz bir amallab qochadi va bir xonaga kirib oladi. U yerda oynani sindirib qochmoqchi bo'lganda, uning boshiga taxta tushib ketadi va yigiti Jekni ko'radi. Max ham o'sha xonaga kiradi va qizni oynani sindirib qochib ketdi deb o'ylaganda shunday qilib qiz undan qutiladi va film ham o'z nihoyasiga yetadi. Agarda sizga film yoqqan bo'lsa, like bosib kommentariy yozib qo'yishni unutmang. O'zingizni ehtiyot qiling. Ko'rishguncha.